Ustoz, mana dars jarayonlarida ko'p talabalar sizni ijodingiz haqida, hikoyalaringiz haqida gaplashganimizda ko'pchilik juda ham ko'plab talabalar ota romaniga qiziqadi. Men aytaman, endi ustoz bilan bo'lgan suhbatlarda eshitganman. Ustozni o'zlari shu 10 yoshligimda eshitganman. Mana 40 yildan o'tib shu voqeani bir voqea bo'lgan. Shu ta'siri juda ko'p qiynab, keyinchalik bir ota degan roman yozishga sabab bo'lgan deb aytganlar. Ustozni o'zlari bilan bir suhbatlarda eshitganman deyman. Mana shu ota romanining yozilish sababi, men ota romandagi bir suhbat jarayonlarida ham aytgandingiz, ya'ni dunyo qarash va fikrlar yillar o'tgan sari boshqa tomonlarga o'zgarib ketishi ham mumkin degan fikrlarni aytgandingiz. Bu ota romanidagi mana bugungi ota romani haqidagi bugungi kitobxonlarning fikri, deylik 20-10 yildagi yana o'zgarishi ham mumkinmi? Ota tomondagilar yoki qizni tarafdan olayotgan mana shu kitobxonlarni o'rtasida yana qanday bir taxminlar, deylik qarashlar vujudga kelishi mumkin? Ota romani aytganingizdek, ko'p joyda aytdim. 10 yoshlarimda o'sha otam bilan buvim, Alloh rahmat qilgan bo'lsin, o'tib ketishdi. Shular gapirishganda men o'shalarning oldida xontaxtani yonida yotgan edim. O'sha holatgacha eslayman. Qulog'imga kirgan shu narsa sira unutilmadi-da, Quvonchbek. Sira unutilmadi. Oradan 40 yil o'tdi. Mana hozir dala hovlida o'tiribmiz. 50 yoshimda shu yerga kelib yozdim. Yozdim. 2 yil davomida mana shu yerda yozildi. Yozda o'sha yoz faslida 2 oy, 3 oy davomida 2 yil davomida keldimda shu yerda yozildi. Va o'zim ham hayron bo'ldim, chunki unutilmaganiga. Sababi orada goh o'rtoqlarimga, do'stlarimga aytdim, shunaqa voqea bo'lgan deb gapirib berdim. Buni asar qilsa bo'ladi deb gapirib berardim. Keyin bilasiz, haqiqatan onamga o'sha paytda buni yozib bo'lganimda onam hayot edi. Onamga berdim shuni. Hali chop qilinmasdan beri. Qo'l yozmada kompyuterdan chiqarilgan. Ona bir o'qib indamadim. Nima yozyapsan dedi. Toshkentga tez kelib turardi onam. Shuni berdim. Ertasi kuni yana ko'rgani borsam, ukam uyda turardi. Ay dedi, Ulug'bek dedi. Ana qo'shnimizni yozibsan-ku dedi. Voqeaga 40 yil bo'lyapti. Onamning ham xotirasi qarang, yaxshi ekan. Eslaganini qarang. O'sha voqeani unutmaganini qarang. Ha, buvijon o'shani yozdim dedim. Chunki ta'sirli edi. Haqiqatan ham mana ota haqlimi, qiz haqlimi. Endi bu romanni o'qiganlar biladi, uni syujetini gapirib berib o'tirmayman. Men ham shu haqida o'yladim-da, Quvonchbek Farhod. 40 yil davomida esimga tushganda shu haqida o'yladim. Ota haqlimi deb bu yerda, qiz haqlimi? Otani o'zini qizini chavaqlab tashlashga qay darajada haqqi bor? Yoki qiz nikohsiz farzand qoldirishga qay darajada haqli bor edi? O'zbek oilasida, o'zbek mentalitetida, ana shunday bir dunyo qarashli insonlarning orasida bu jur'ati qay darajada o'zini oqladi? Mana shu narsa meni o'ylatdi va o'shani yozdim. Va yozilgandan keyin mana talabalarim uchrashuvlarga borganimda yoki dars o'tayotganimda ko'pincha shu haqida savol berib qolishadi. Va auditoriya ikkiga bo'linib ketadi. Men ularga aytaman-ki, sizlar-ku deyman, ikkiga bo'linib oldilaring. Ota taraflar, qiz taraflar. Meni o'zim haligacha o'z ichimda ikkiga bo'linib ketganman. Bir tarafim otani himoya qilsa, bir tarafim qizni himoya qiladi. Keyin o'ylab qoldim. Dunyoda shunday holatlar bor ekanki, Quvonchbek Farhod, Anvar hech qachon mana bu tarafda turaman to'liq deya olmas ekansiz. Shu tarafga o'tib olsangiz ham, ota tarafga o'tib olsangiz ham ko'nglingiz qiz tarafga qolib ketar ekan. Tushunyapsizmi? Qiz tarafga o'tib qolsangiz ko'nglingiz bir uchi otani himoya qilib turar ekan. Ba'zan shunaqa haqiqatlar bor ekan, bir paytda o'zida ikkita tomonda turgisi kelar ekan. Mana shu romanni yozish va romandan yozilgandan keyingi muloqotlar meni shunga o'rgatdi. Biz har doim ham to'liq bir tomonda tura olmas ekanmiz. Insonga mana shunday haqiqatga mana shunday qarash holati ham, xususiyati ham xos ekan deb o'yladim. O'sha suhbatda bir zo'r javob bergandingiz ustoz, bir talabalar rosa savol 2 soatdan oshib ketgandi. O'shanda siz kim tomonda bo'lasiz deb bir qitmirroq talaba savol bergan. Esimda hali ham o'shanda bir savol javobingiz ham esimda. Otaning mehri qancha bo'lsa, uni qahri ham ana shuncha bo'ladi degan javob bergansiz. Shunaqa.
Shunaqa ekan. Mana kuni kecha ham o'sha imtihon olayotgan edik. O'sha o'qituvchilardan biri shu kitobni olgan ekan, menga dastxat yozdirdi. Ertasi kuni yana borganimizda bir kechada o'qib bo'ldi. U siz emassiz, u otani yozgan siz emassiz, Ulug'bek aka. Siz bunday qahrli otani yoza olmaysiz. Uni tomonda tura olmaysiz deb keldi. Bildim, o'sha narsalar qabul qila olmagan. O'shanda ham aytdim, nima falonchi, haqiqatan dedim. Bu ota bo'la olmaydi, bu bizga hali namuna ota bo'la olmaydi degandek gapni aytdi. Namuna ota sifatida yozmadim. Otani tushunish uchun yozdim. Qizni tushunish uchun yozdim men. Va qolaversa o'sha yerda ham aytdim. Ota qanchalik yaxshi ko'rsa, qanchalik mehri baland bo'lsa, qahri ham shuncha bo'ladi. Umuman hammaga xos bo'lgan narsa. Juda mehribon odam deb ko'rganingizda bir uni qahrini keltiradigan narsaga bir e'tibor bering-da. Masalan, meni rahmatli akamda ham juda yuvosh edi. Men kichkinaman, undan ustiga ot qilib ham meni olsam indamas, juda yuvosh edi. Men hatto uni bu narsaga ishga ham sola olardim, akam indamay qilardi. Lekin bir achchig'i chiqsa bormi? Atrofida turgan hamma narsani ochib tashladi. Qaytmasin. Uni achchig'ini bosilishi juda qiyin edi. Men masalan tez yonib, tez o'chadigan odam. Hozir masalan siz bilan bir paqirish bo'lsam, 3 minutdan keyin yana yelkangizga qo'limni tashlab ketaveraman. Tez unutuvchan. Meni xarakterim shunday. Lekin ba'zi odamlar sekin yonadigan odamlarda agar bir yonib oladigan bo'lsa, o'chishi ham qiyin bo'ladi. Xuddi shunday o'sha ota romanidagi ota ham, Po'lat ota ham ana shundaylardan. U qizi uchun jonini berishga tayyor ota edi. Lekin shu bilan birga qizi noma'qul ish qilganda uni o'ldirishga ham qodir ota edi. Ba'zan shunday otalar ham bo'ladi. Ba'zan shunday odamlarda mehri va qahri baland odamlarda ba'zan ota deymiz biz. Ba'zan emas, bular munosib o'shanday deyishga. Meni nazarimda u haqiqiy ota edi. Meni nazarim. Lekin uni oqlash uchun yozmadim. Asarni tushunish uchun yozdim. Adabiyot ham tushunish san'ati aslida. Kimnidir oqlab, yoqlab, qoralab tashlasa nimasi yo'l emas adabiyot. Tushunish. Yozuvchilik ham tushunilishdir aslida. Yozuvchi ham, ijodkor ham nima uchun yozadi? Tushunilish uchun yozadi. Yozuvchi uchun, umuman ijodkor uchun tushunilishdan ortiqroq baxt yo'q meni nazarimda. Chunki sen tushunildingmi, ana shu qalblarga, o'sha onglarga singasan, yashay boshlaysan. Shuning uchun ijodni, adabiyotda mana shunaqa tomonlari ham bor.